Real bilan o'ynashma, futboldagi eng kuchli klub bilan o'ynashma. Counter o'yna, KS o'yna, FIFA o'yna, PES o'yna, Mbappe, Rodrigo, Vini bilan o'ynashma. Mayli City, Barsa bo'l, ochkolarda birda bo'l, comebacklarni qiroli Real bilan o'ynashma. Real fanati mard bo'lar, Barsada faqat VAR bo'lar. Saqich chaynar anchini qoshi bilan o'ynashma. O'ynashma, o'ynashma. G'aladonlar, simbalar, Real bilan o'ynashma. O'ynashma, o'ynashma. Kommentlarda karillab Real bilan o'ynashma. Senga bitta maslahat. O'ynashma, mayli City, Barsa bo'l, ochkolarda birda bo'l, kam bitta maslahat, Real bilan o'ynashma, futbol Real bilan o'ynashma, futboldagi eng kuchli klub bilan o'ynashma. Counter o'yna, KS o'yna, FIFA o'yna, PES o'yna, Mbappe, Rodrigo, Vini bilan o'ynashma. Mayli City, Barsa bo'l, ochkolarda birda bo'l, comebacklarni qiroli Real bilan o'ynashma. Real fanati mard bo'lar, Barsada faqat VAR bo'lar. Saqich chaynar anchini qoshi bilan o'ynashma. O'ynashma, o'ynashma. G'aladonlar, simbalar, Real bilan o'ynashma. O'ynashma, o'ynashma. Kommentlarda karillab Real bilan o'ynashma. Senga bitta maslahat. O'ynashma, mayli City, Barsa bo'l, ochkolarda birda bo'l, kam bitta maslahat, Real bilan o'ynashma, futbol.